Assalamu alaikum. Игра 6-дегі Шарқ Түркістанлық барлық қарындашлар. Dünya Qurultayı tarafından tasdiqlangan Tor televiziyasınınki bugünkü Yaşlar Munbiri söhbət programmasına hoş geldinizler. Ben Ferhat Yuronqaşlıman. Aldı bilen heminizdani yürekten salamlayman. Heminizdaninki muşu vakti hayırlık olsun. Cenab-ı Allah hemimizni salamet kılsın. Aziz qarındaşlar, 2018 yılını tügütüp biz 2019 yılıga qadam qo'ydik. Sizlarninki yangi yıllarni qutlashga yoki tabriklashga tilim bormaydi. Nima uchun degan vaqtida xalqimiz, vataychilik xalqimiz zulm ostida, azob uqubat ichida, vatanimiz, aziz vatanimiz Xitoyning mustamlikasi ostida. Bundaq bir sharoitning o'zida bizningki qutlug'idek va yoki tabrikligidek bir narsamiz yo'q deb o'ylayman, aziz qarindoshlar. 2018 yılı hammalarga ma'lum bo'lgandek vatansizlikka xalqimiz uchun tarixda misli ko'rib boqmagan bir baloyi qazo yili, ofat yili, zulm yili, qirg'inchilik yili bo'ldi aziz qarindoshlar. Bunga shohid bo'ldik. Yana shundaqla bu zulm, bu qirg'inchilik yana 2019 yılı xalqimizga so'ng tushib, yana 2019 yılı bildi kirdi va bu zulm hozir ham bu irqiy qirg'inchilik mustabid Xitoy hokimiyatining irqiy qirg'inchiligi hozirmi davom qilyapti. Aziz qarindoshlar. Yana bir nuqtadan olsak, xuddi avval ketdim, Dünya Qurultayining raisi Dolqin Efendim televiziya nutqida yangi yillik nutqida qilganidek va Dünya Qurultayi ijro komitetining raisi Umarxon Efendim oxirgi bizniki söhbət programımızda tilga olganidek, haqiqatan 2018 yılı bu muhacirat deb turayotgan Sharq Turkiston davomimizning tarixida Uyg'ur davosining Sharq Turkiston davosininki tulunish darajasi eng yuksak bo'lgan. Muhacirat deb turayotgan Uyg'ur davosininki jonlanishi eng yuqori pallaga chiqqan bir yil bo'ldi. Bu rost, haqiqatan bu bir reallik, aziz qarindoshlar. O'tgan yili 18 yil qisqacha bir xotirlab o'tgan bo'lsak, bu yerda butun dunyodagi muhaciratda yashayotgan har qaysi eldagi qarindoshlarimiz, har qaysi ellarda faoliyat olib borayotgan tashkilotlarimiz va siyosiy faoliyatchilarimiz zo'r fedakorlik ko'rsatdi, zo'r tirishchilik ko'rsatdi. Masalan, o'tgan bir yilning ichida o'zi Yevropa İttifaqı joylashgan Bryussel shahrida 5000 kishilik, ya'ni 20 necha davlatdan kelgan Yevropaning ichi va Yevropaning sirtidagi 20 necha davlatdan kelgan qarindoshlarimizning qatnashishi bilan 5000 kishilik namoyish uyushtirildi. Va shundaqli yana bu yil 11-ayning 6-kuni yana 20 necha davlatdan kelgan fidokor, vafokor aqidaman qarindoshlarimizninki, jasur qarindoshlarimizninki tirishchilik bilan yana Birlashgan Davlatlar Tashkilotininki joylashgan bu Cenva şehrida yana 1000 kishilik namoyish o'tkazildi. Va o'tgan yili guvohlikdan o'tish, ya'ni jazo lagerlarida mujohidat yashayotgan qarindoshlarimizninki jazo lagerlarida tutib turilayotgan urug' tuqqanlar, do'st, yavralari tunish birlashtirish uchun guvohlik berish kampaniyasi butun dunyo miqyosida olib berildi. Maxsus imzo to'plash kampaniyalari olib berildi. Bütün dünya miqyosida har qaysi davlat tashkilotlarimiz, mayli shaxslar bo'lsin, kollektiv bo'lsin, yalğız kişilik namoyish deyli va yoki kollektiv namoyish deyli, bütün dünya miqyosida har kunidagidek, har haftadagidek bu namoyishlar mustabid Xitoy hokimiyatiga qarshi bu namoyishlar uzilmay davom qilib keldi. Va xalqaro ilmiy muhokamalar yig'inlari chaqirildi va dunyo matbuotlariga, mayli Dünya Qurultayi boshchiligidagi tashkilotlar o'stir rahbarlik hay'ati bo'lsin va yoki dunyoning boshqa ellarida faoliyat olib borayotgan bizningki iqtidorli siyosiy faoliyatchilarimiz bo'lsin, dunyo matbuotlarini bu mustabid Xitoy hokimiyatining Sharq Turkiston xalqiga qilayotgan zulmi fosh qilingan dalil isbotli doklad materiallar bilan ta'minladi va o'tgan yilmi tarixda misli ko'rilib boqmagan darajada dunyo matbuotlarida, ya'ni dunyoning asosiy matbuotlarida Sharq Turkiston masalasi bo'libmi, mustabid Xitoy hokimiyatininki Sharq Turkistonda ta'sis qilgan jazo lagerlari masalasi eng asosli bu yerda kun tartiblarining biri bo'ldi, qiziq nuqtalarning biri bo'ldi va bu xil qiziq nuqta hozirgacha yana 2019 yilmi yana qaraydigan bo'lsak dunyo matbuotlarida ko'rilyapti, davom qilyapti aziz qarindoshlar. Albatta bu fidokorligimizning bir natijasi bo'ldimi? Albatta bo'ldi. Biz maqsadimizga to'liq yetamadik, ammo buning unumini ko'rishga boshladik. Buning unumi nima?
shu tirishchanlıklarımızın neticesinde mayli dunyoning siyosiy iqtisodiy harbiy markazi hisoblangan dunyodagi birdan bir super kuch hisoblangan Amerikada maxsus bu yerda yuqori darajalik mayli Avam palatasi bo'lsin, Kengash palatasi bo'lsin, necha qitim ko'p qitim guvohlik berish Uyg'urlar masalasi haqida, jazo lagerlari masalasi haqida guvohlik berish yig'inlari o'tkazildi. Va maxsus Avam palatasi va Kengash palatasi a'zolari mayli jumhuriyatchilar bo'lsin, mayli demokratlar bo'lsin, birlashib turib bu yerda maxsus Uyg'urlarni qo'llash, ya'ni Uyg'urlarning kishilik huquq qonun loyihasini, ikki qonun loyihasini bu yerda Amerika kongressiga sundi. Va shundaqla endi Amerikaniki yuqori darajalik rahbarlik qatlamida Magnitsky qonuni bo'yicha Xitoyninki Chungchanggo boshchiligidagi Xitoy rahbarlariga jazo yurgizish va yoki embargo yurgizish masalalari talash tortish qilindi va undan boshqa yana shu qarindoshlarimizninki bo'lgan faoliyatlari Dunyo Uyg'ur qurultiyi boshchiligidagi bizningki tashkilotlarimizning xalqaro siyosatlarda men boydab o'tgan tirishchanligining natijasida masalan 2018 yılı 8 ayının 10. günü Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki irqiy ayrımcılıkka qarshi turish yig'inida, yani 96. navbatdagi yig'inida Xitoy hukumati maxsus so'roq savoliga tortildi Birleşken Devletler Teşkilatı tarafidan. Ya'ni Sharq Turkistonda ta'sis qilgan jazo lagerlari uchun. Va tunji qitim Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki raporida milliondan ortiq Uyg'urninki Xitoyning jazo lagerlarida tutib turilayotganligi va qiyin qisqa uchrayotganligiga oid maxsus rapor Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki doklati diye aldı ve bu zo'r bir büsüş xarakterlik bir neticede Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki doklati yer ağını için bu bütün dünya matbuotları Birleşken Devletler Teşkilatı'nı e'lon qilgan bu doklatni bas-basda bu yerda xabar qildi ve bütün dünya matbuotlarida Uyg'urlar masalasi, jazo lagerlari masalasi biroqla qiziq temaga aylandi va shundaqla Yevropa parlamenti tarafidan maxsus jazo lagerlari masalasi haqida Xitoyni ayblab, bu yerda 15 moddalik bir qaror loyihasi ma'qullandi va Xitoy hukumatining darhol Sharq Turkistondagi jazo lagerlarini taqash bu yerda talab qilindi va bu xil Xitoyga bo'lgan bu xil besim uzluksiz darajada kundan kunga kuchayapti. Albatta qarindoshlarimiz, bizning orzuyimiz, bizning maqsadimizmi dunyo jamoatchiligining besimini qo'lga keltirib, dunyo jamoatchiligining qo'llashini qo'lga keltirib, xalqaro jamoatchilikning kuchli besim orqali Xitoyni bu yerda Sharq Turkiston ko'zlayotgan ba'zi jinoiy qilmishlarni to'xtatishga, bularni jazo lagerlarini taqash qo'lga keltirish bizning maqsadimizda. U maqsadimizga yetolmadik, ammo shunga qarab davoyimizning taraqqiyoti shunga qarab ketyapti va 2019 yili buni kirdik. Biz yana g'ayrat qilishimiz kerak aziz qarindoshlar. 2019 yili biz yana g'ayrat qilishimiz kerak, bo'shab qolmasligimiz kerak va hozir xalqaro bir masalaga aylangan Sharq Turkiston davosini va xalqaro matbuotlarning qiziq temasiga aylangan bu Uyg'urlar va jazo lagerlari masalasini hargiz kun tartibdan tushirib qo'ymasligimiz kerak va davomli biz guvohlik berish faoliyatini yana yuqori pallaga ko'tarishimiz kerak, imzo to'plash faoliyatlarini yana yuqori pallaga ko'tarishimiz kerak va mayli Amerikada bo'lsin va BDTda bo'lsin, Yevropa birligida bo'lsin va dunyoning har qaysi ellarida bo'lsin olib borayotgan faoliyatlarimizni uzluksiz yana bir baldaq bu yerda ko'tarishimiz kerak aziz qarindoshlar. Bu yerda yana shuni eskartib qo'yishni bir vijdoniy burchim deb bildim. Men Dunyo Uyg'ur qurultiyi vakolatim bu yerda yaqindala bizningki Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi To'lqin Aysa apandim maxsus televizion nutqi so'zlab bu Istanbuldan piyoda Anqaraga yo'liga chiqqan Ali Akbar hojim boshchiligidagi qarindoshlarimizga opirin o'qidiganligini va ularning bu xil fidokorona harakatini qo'llab quvvatlaydiganligini va Dunyo Uyg'ur qurultiyi bo'lish sifatimiz bilan har qanday ularni bo'lgan har qanday qo'llashga va yordamga tayyor ekanligini bildik edi. Men bu yerdan buni qayta ta'kidlab qo'yay. Bu qarindoshlarimiz shunda qattiq sovuqda qor yomg'irga qaramasdan ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdinglar aziz qarindoshlar, oson emas. Istanbuldan bilan Anqaraning orlig'i taxminan 500 kilometr. Bu oson gap emas. Piyoda men bu qattiq sovuqda, yomg'irda, qorda, qishda, sovuqda ko'rdinglar aziz qarindoshlar. Bunun içindeki 70 yaşlık yaşanıp kalkan bizdeki dadılarımız var, hanımlarımız var, onalarımız var. Bunlar yüksek fedakarlık ruh bilen, cesaret bilen özünün milli iradesini ifadeleş için Ankara qarab yolga chiqqan aziz qarindoshlar, bular 21 kun dek yo'lga piyoda yo'l yurib, bu Anqaraga 80 kilometr musofir qolgan bu Qizilchamon rayoniga kelgan vaqtida bu yerda to'sib qilindi.
va majburiy bular İstanbulga qaytarildi va hozir İstanbulninki qaytish yo'lida. Demak, garchi ular o'zlariniki asli ko'zlagan maqsadiga yetolmagan bo'lsa-mu, xuddi Ali Akbar Qarajim tunugin va bugun e'lon qilgan bayonotlarda aytib o'tgan edik, ya'ni maqsad yetildi. Bu yerda ular o'zlariniki Uyg'ur xalqining, Sharq Turkiston xalqininki milliy irodasini ifodaladi. Bularning bu jasurona harakati, bularning bu qaysarona harakati muhojiratda yashayotgan butun xalqimizga bir o'rnak bo'ldi va ilhom bulg'u bo'ldi, bo'libmi yoshlarimizga. Aziz qarindoshlar. Xo'sh, Bayma programının beşi dep öttüm ben. Bugünkü bu naq meydan söhbetimizdeki temisi Yaşla Mumbri. Yaşla Mumbri. Az kardeşler, bugünkü bu naq meydan söhbetimizde biz Dünya Uygur Kurultayı Yaşlar Komisyonunki müdürü Gayri Kurban yenimizden, efendim bilen biz Uygur muhaciratda günden gün küçüvatqa yaşlar hareketininki növbətki taraqqiyat düzülüşü, bunun keyinki taraqqiyat istiqbali haqida biz bugün söhbet aparımız. Şunun için biz Gayri Kurban yenimizden ataytın bugün söhbetimiz təklif qıldık. Mana köydüğünler bizdinki Gayri Kurban yenimiz ekranda. Hürmetli Gayri Kurban Fukam ataytın vaxtınızını çıkarıp bugünkü söhbetimiz qatnışıp gəldiğiniz için sizge alaydı rahmetimle etmem. Sizga ko'p rahmat Faradka. Maşallah doktorunuzdan ayet yarışıptı. Hakikaten yarışıptı. Az qarindoshlar ko'pincha Tunisda bizniki Gayri Kurban elimizde bizniki muhojiratdagi milliy davo sepimizdeki bizniki eng yosh iqtidorli munavvar jangovar yoshlarimizniki birisi o'zi xalqaro munosabat shunas o'zi yosh bo'lganiga qaramay ko'p xil til iqtidoriga ega, masalan inglizcha, germancha, turkcha, xitoychasini aytib mukammal. O'zi ham iqtisod o'qigan Germaniyada iqtisodshunos, noiti bizniki pedagoglar, jangovar yoshlarımızdan biri. Hem Gayri Kurban inimiz taki bu 2009 yıl çağrılan 3. növbetlik Dünya Uygur Kurultayı'nın taki hazırgacha, yani 10. növbetlik Dünya Uygur Kurultayı'gacha keyin-keyinden 4 qitim Dünya Uygur Kurultayı Yaşlar Komisyonunki müdiri bo'lib saylangan. Dastlabki müdür bo'lib saylangan vaqtida 20 yosh bir yenimizde biz bu ishiltib hozir qiritib qo'ydik bu yenimizde. Xo'sh, G'ayri ukam. Endi bu 2018 yilga nazar soladigan bo'lsak, burunqisini qo'yaylik endi. Endi bu muhojiratda aparilayotgan bu yoshlar harakatida jiddiy bir jonlanish bor. Ciddi hammamizni xo'sh qiladigan, hammamizni suyundiradigan, mamnun qiladigan va Uyg'ur milliy harakatini umidlantiradigan bir yaxshi bir yuzlanish bor. Masalan, Amerikadan tortib Kanadagacha, Turkiya, masalan bu Gollandiya, Yevropa deyli, Yevropa davlatlaridan tortib hammasi yoshlar masalan yolg'iz kishilik namoyish qilayotgan Abdurahim G'ani inilarimiz va Gollandiyada masalan bu erkinlik karvoni safarini boshlagan masalan Finlandiyadagi bu Qalmurat inimiz ve Amerika'daki bu imza toplaş kampanyalarını veya ki namayışlarını uyuşturup izchil davam kılıvatkan inilerimiz, başka inilerimiz, nihayet jangovar inilerimiz oturup çıkıyordu. Bu sizce bu yaşlı hareketinden tuyuksuz bunda partlaş karakterlik oturup çıkışı da ve terakki kılışının ki asas sebepleri bunun sebep çok asas amil değil mi sizce? Köp rahmet ziyaretiniz için Faradka. Esselamu Aleyküm hürmetli görürmenler. Bilen bu ekran bizi arkalık kurashganligim uchun nihoyatda xursandman. Men hem de davo sifiga qatnashib qilaman. 2007 yildan boshlasak 11 yildak vaqt bo'lib qoldi. Bu jarayonda nurg'unlagan narsalarni o'rganib o'zimizni mukammallashtirib tirishgan bo'lsakmi, lekin shu nutq sohasida kamchiligimiz bor. Shuning uchun shundoq deydigan gaplarimiz shundoq jiq bo'lsin, shu kamerani duduqlab qoldigan shu qo'yimizni o'zgartirmadik, ko'pchilikdan to'g'ri tushunishni umid qilaman. Bayam Faradkam nurg'un madiylarni o'qidi, ko'p rahmat. Hamda ashtiqdagi jangovar degan bir madiyadan boshqasiga loyiq emasman o'zim haqiqatan. Albatta biz shu davo sohasiga kirgan vaqtimizda bu vaqtda hozirgi Uyghur yaşlarındaki Uyghur davasıga, özündeki milli davasıga ega chiqadigan mundaq ruhlari o'lmagan vaqtlar bo'lib, sen bizden başka bir adam yoktu maalesef. Şunun için hem de biz bu yolga şu özümüzge bek seviye cihetten başka cihetlerden belki yetemeyen bolsak mı?
biz bir başlap turgan, şunun için Jangovar degan nimasi Ferhat Kamniki medyasiga hakikaten ko'p rahmat. Jangovar degan to'liq lekin eng qobiliyatli, eng seviyetli degan narsa inshaalloh bizni bu qobiliyatli qarindoshlarimiz mas'ul deb o'ylayman. Lekin albatta bu yerda shu narsani Tarakam degandekidek biz 2000 söhbetimizdekini asaslık şu 2008 yılda bo'lgan faoliyatlarga mo'jazallashmoqchidik. Lekin endi bu yerda Uyg'ur yoshlar faoliyatininki bundaq portlash xarakterlik maydonga chiqqanligini bir kishini bir sharhlash uchun buningga kichkina bo'lsa yaqin bir o'tgan zamonga nazar doiramizni ag'dirishimizga to'g'ri keldi deb o'ylayman, chunki yiltisiz bir ish olmaydi albatta. Tuyuqsiz bo'lganda ham bilan, lekin buningki o'tgan vaqtlardagi kichkina ta'sirini o'tirib qo'ymasak yaxshi yashab bermaymiz deb o'ylayman. Albatta. Bo'lsa Uyg'ur yoshlarininki bu o'zininki vatani milliy davosi bo'lgan egi chiqishdan iborat bundaq bir ruhli menimcha Uyg'urlar tug'ilgandan boshlab onasining qini bilan kirdi deb o'ylayman albatta. Bizga lekin hamda ularning ifodalash shaklisi o'xshash bo'lmasligi mumkin. Ba'zilarimiz mushtaq satning oldiga chiqib o'zimizningki vatanparvarligini milliy davoyimizga ega chiqadiganligimizni kurash ruhlarimizni oshkor ifodalashni yaxshi ko'rsak, yana nurg'unlarimiz ichida bo'lsinmi, Uyg'urlar bo'ldi ekan, o'zi to'g'ri yiqib Uyg'ur qini o'ziniki shu Xitoydan iborat bir zolimninki siyosatining ostida izlayotgan bir millat ekanligini, o'ziniki milliy g'urur borligini o'sha Xitoyning o'zidan qutulishdan iborat bunday bir istiqbo deb o'ylayman men. Shu lekin hamda bizning vatanda bo'layotgan shu Xitoyninki assimilyatsiya siyosati, ma'rif siyosatiga milliy ma'rifni tunjuqtirish, milliy siyosatni yoshlarning milliy tarixni yoshlarninki esidan chiqarish degandek shundoq tirishchanliklari tufayli bo'lsa kerak, biz o'zimizning tarixini, o'zimizningki milliy an'analarini to'g'ri tushunib ketolmagan bo'lgan bo'lishimiz mumkin. Lekin hamda shu keyingi vaqtlarda bo'libmi chet ellarga chiqqandan keyin erkin medialarninki yordam vositasi orqali biz o'zimizning tarixini texmi yaxshi o'rganishga muyassar bo'ldik. Milliy inqilobimizningki tarixini o'rgandik, kelib chiqishini, maqsadlarini o'rgandik. Milliy inqilobimiz tarixdan buyon yetakchilik qilayotgan sizlarga o'xshash peshqadamlarimizni tanishish, sirdishish va hatto do'stlashishning bor bir hurmat bizga muyassar bo'ldi. Men aslida shunda o'ylagan shu 2007-yillari davosiga yangi kirgan vaqtlarimizda davosiga qandoq bo'lganda texnik jiqroq yoshlarni akirsak o'zimizningki milliy ko'rishiga ega chiqsak, tamam hozirgidek bo'layotgan bir manzilni shu vaqtlarda ro'yobga chiqarishga shundoq umidimiz, orzulimiz bor. Lekin hamda u vaqtdagi sharoitlarda u narsalar asl bo'lmadi. Hamda mendan nima qilib shundoq bir portlash xarakterlik o'zgarish, yengilish boylikka qoldi desangiz, men shunda bir nuqtaga yig'inchoqligim keldi. Lekin to'g'ri bo'lmagan bo'lishi mumkin, lekin menimcha o'sha vaqtda bu Xitoyninki hammamizning buni rasmiy qanaqqanligi deb tushunsak bo'ldi deb o'ylayman bu nuqtani albatta. Buni boshqacha diplomatik deyish mumkin bo'ldi, lekin menimcha o'sha vaqtda bizningki hamda biz shu oldingi safda mang'an Xitoy burunqi shu tozalash, yo'qotish zarba nishonlarini shu milliy an'anasi kuchli oldingi safda bo'lgan inqilobchilarga va uning oilaga qaratgan bo'lsa, mana 2016dan boshlangan va 2018-yillari yuqori pallaga chiqqan shu milliy yo'qotish, milliy tozalash, milliy qirg'inchilik shu zarba berish harakatida mayli Xitoyga yoqchiq bo'lgan bo'lsin, ko'rinishda bo'lsin garchi, qanday sababdan bo'lgan bo'lsin, shu Xitoyniki nishonlashga ulanmagan Xitoyniki nishoniga yetmagan, lekin shu Uyg'urlikdan iborat Xitoy nishon o'zimizningki milliy va diniy kimligini nishon qilgan Xitoy zolimlari uchun yo'qotish,
serpilish nishoniga aylanganlik uchun bu yerda mishadagi shu aktiv bo'layotgan qarindosh yoshlarimiz va balkim ovozni yelarmi chiqarmagan lekin yo'shu nurg'un faoliyatni qilgan nurg'un qarindoshlarimiz bor. Bu qarindoshlarimizning hammani talto'kis uyg'onishga turtki bo'ldi, sababchi bo'ldi deb o'ylayman. Ya'ni bu bunday vaqtda shu Xitoy zulmining inkosi, mush yoshlardagi böyle pichoq so'ngib ketganda portlab chiqqan bir inkos deb o'ylayman. Haqiqatan to'g'ri dedingiz. Men bu sizningki bu zotingizga bergan poyingizga qo'shilaman. Endi haqiqatan bu yoshlarningki harakatdagi bu xil jonlanish insonni suyundirdi. Albatta yoshlar harakatini sog'lom, to'g'ri bir yetakchi ideyada taraqqiy qildirish nihoyat muhim endi. Bu nihoyat muhim. Masalan, ko'llarni inkor qilmagan, peshqadamni inkor qilmagan, burunqilarning to'pisini inkor qilmagan, ularga tanqid asosida varislik qilgan bir kurash usuli, bir yetakchi ideya. Bu men o'zim shaxsan bir 25 yil, 26 yilning yaxshitlaridan faoliyat olib turgan bir siyosiy faoliyatchi bo'lish suhbatim bilan mening shaxsan orzuyim shu. Masalan, biz nima uchun hozir ko'tarayotgan bayrog'imiz qachon bayroq masalan 1933-yili qurilgan tunji jumhuriyatimizning bayrog'i. Hozirgacha shu bayroqni qo'limizdan tushirib o'tmay buni ko'tarib kelyapmiz. Bu nima? Chunki uningga varis qilgan keyingi yoshlarning avlod yoshlarningki bu cho'nglarningki qilgan bu to'kisiga to'g'ri beradiganligining bir natijasi. Ularningki to'pisini voyilashtirganligining bir natijasi. Ular qurgan jumhuriyatni to'liq e'tirof qilganligining bir natijasi va bu jumhuriyatga varislik qilish irodasining ifodasi. Bu jumhuriyatimizning simvoli hisoblangan bayroqni hozir ko'tarib kelishmasdan. Biz Turkiyaga kelgan vaqtimizda Aysa efendimiz bo'lgan bir turkum yoshlar shularning atrofiga to'plandik. Aysa Yusuf Olibtekin efendim bordi. Rahmatli Muhammad Rizo Bekin efendimiz bordi va nurg'unlagan peshqadam ustozlarimiz bordi. Ziyo Samidov bordi, Abdurrahim Maqsimov bordi, Yusufbek Muxlis Hojimov bordi, rahmatli hammasi. Biz shu vaqtdagi yoshlar bularnikini inkor qilmadik. Biz ular yetishmaganlik yetishdik va ularninki bu kurash irodasiga varislik qilib biz davoni bugungi kunga kelyapmiz. Men shaxsan shuni orzu qilaman. Sizcha hozir hamda bu yoshlar harakati Uyg'ur milliy harakatimizning kelajagi hamda shu. Kelajagi kelgusida bizdan zaten nima bu davoninki nimasini o'tkazib olgan bir kuch hamda siz bu davanınki to'g'ri bir yetakchi yoshlar harakatiniki to'g'ri bir yetakchi ideya, sog'lom bir ideya bilan taraqqiy qilishidan nimalarga diqqat qilish kerak? Saqlanayotgan illatlar nima? Nimalarga diqqat qilish kerak? Bu vaqtda o'zingizning qarash qanday masalan? Siz yoshlar bilan ko'proq aloqalisiz bu jarayonda. Albatta. Degandagidek men 2009-yili shu o'z vaqtidagi Dunyo huquqiyatiniki sobiq raisi, milliy inqilobimizningki rahbari Rabbi animizdeki hürmeti ve işençisi bilen muşlaq qiyin bir vazifeni tapşırıp ağaydım. Muş vaqtidan başlap tabii hamda qanday vaqtda shu Uyg'ur yoshlarını o'zininki milliy an'anasiga ikki chiqadigan o'zininki milliy ko'rishini davom ettiradigan va oqibatda va natijada bo'lsa shu özümüzdeki milli devletini kuruşunu yaratmış büyük bir gayet kendinden yepiş mağdıgan köreş kıldığanmış bir evlatlarını çıkım cüp oluşunu azıklamışlar vaziyetini yaratışı edemini gayemmiş. Ya da siz degandagidek yaxshi gapni qildingiz hamda bizniki endi bu yoshlar bilan peshqadamlar o'rtasidagi bu farqniki bo'lishi endi bu bir tabiiylik endi chunki Can taraqqiyotida bugungi kun bilan bugungi kun o'xshamaydi, o'tgan yil bilan burungi yil bugungi yil o'xshamaydi. Buni ma'qul jihatdan, ijtimoiy jihatdan, siyosiy jihatdan, iqtisodiy jihatdan, texnik jihatdan har qanday jihatdan olib ketsak hamda ya'ni o'xshamaslik bo'lganlik o'zi avtomatik bir to'qinishga deganlikni iborat bo'lmaydi. Bu mushta bir yangi bir taraqqiyotning bo'lganligi biz uchun bir yangi bir raqobatdan darak bir deb o'ylayman. Bayam degan bir gapingizni shunda so'yindim. Biz şu Şarkı Türkistan davasındaki yeni evlatları biz özümüzdeki davayımızga ve bulapma özümüzdeki şu davanın bugünkü kadar şu bayrakını bugünkü kadar sunmay dava maşinemiz bugünkü kadar öşkezmay bugünkü tepkilerle sizlerde
peshqadam hurmat sazovor inqilobchilarimizga hurmatimizni bildirishdan birga yana o'zimizningki sizlarniki qilgan bu da'vo qilgan bu to'pollarni bundaq bir gap tasib chiqib qoldi. Arzimaydi biz ta'rif qilish arzimaydi. İtirafqa ahvol asida hamda uninga tanqidiy varis bo'lishdan iborat shu nuqtani men baynaman to'g'ri topdim albatta. Bu yerda vaqan tanqidiy varischilik qandaqdir hamda bu yerdagi men konkret ishni qilish va yurgizish jihat vaqan saqlayotgan endi o'zimizningki imkonlarniki chekliligi o'zimizningki qobiliyatlarimizningki yetishmasligi tufayli saqlayotgan bu nuqta qartilgan deb o'ylayman lekin bu qandaqdir endi bizningki milliy kimligimiz milliy g'oyamizga qartilgan bir gap emas bizningki mayli kim bo'lishdan qat'iy nazar bizni hammamizningki g'oyamiz o'xshash biz shu ota bobolarimizning bizga qarab kelgan shu Engüşler şu təvərrük bayraqni Şərq Türkistannınki mustaqil Şərq Türkistannınki zəminə tiklab bizim şu başqalarga oxşaş bir yaxşı sisteminin içində özara bərabər bayaşat bir köçürdiğən şunda bu halətni keltirishni xalaymiz əlbəttə. Lakin bir adamda yaşlar hareketinin to'g'riliq so'z bo'lyapti-da. Endi men buni o'zimningki shaxsiy ko'z qarashimcha bo'lsa, bu faqat ham o'zim shaxsiy ko'z qarashim avval deb qo'yay. Xo'sh. Men yoshlar harakati deyishdan ko'ra bir shaxsiy azob uqubatni anlatadigan mundaq bir tushunchadan. Chunki bir odamda ko'rayotganimizdagidek bu Şərq Türkistan meselesindeki milli davamimizdeki yaşlar hareketi elbette bu hammamizningki o'zaro ittifoqlashib nayeti bir yandan baş bir yakından çıkıp birlikte faaliyet qilishimizin ucuq keldi elbette. Biz dememiz o'zimizningki shaxsiy bishimizga kelgan shaxsiy shu hammamizningki bishiga kelgan shaxsiy tragediyalarni o'zimiz turayotgan jamoatchilikka anlatish orqali dunyoninki bizga masalamiz bo'lgan islashchiqni qo'lda keltirishga qarab ketib boramiz va albatta bu bizningki da'voyimizningki xalqaralashi uchun kam bo'lsa bo'lmaydigan nihoyatda muhim bir tarkibiy qism lekin bu ayni zamanda bizning da'voyimizning hammasi deganlik emas. Agar albatta bu yerda hamda biz faqat butun nuqtamizni shu nimaga shu hozirgi jazo lageri masalasi to'g'riliq qartyapmiz albatta. Agar birgalikka agar ko'rayotgan faoliyatlarimizning hammasi o'sha jazo lageridan iborat bir masala bo'lib qolsa, bu jazolar tugatgandan keyin bizning masalamiz tugamdi jiba. Bizning masalamiz to'g'ri deysiz. Bu yerda sizning uchun biz bu yerda yoshlarimiz o'zimizga shu davoni qilish jarayonida albatta biz yo'liqayotgan aktual güncel meselelerge özümüzdeki inkasını bildirişten birlikte yana özümüzdeki şu gayni tiklişimiz gerek, özümüzdeki milli gayemiz tiklişimiz gerek. Eğer onda olmasa bu bizim uzun apıramaydı. Şunun için bu cihetten sizlerden öğrendiğin nurgun kıymetli taraflarımız var. Sizlerinki tekleşinize bağlı ve aynı zamanda biz yaşlarının özgür güçlük sizlerin devirde bulmayan bizden devlette yanından çıkmamış hazırlık mana biz iştivakkandakidek şu ijtimoiy taraflardan yaxshi foydalanish o'zimiz turayotgan jamoatchilikka o'zimizningki millatimizningki yo'liqayotgan dardlarni ham yaxshi anlatishati balkim ortiqchiligimiz bo'lishi mumkin albatta. Lekin kellikning o'zi biz mush ortiqchiligimizda biz osmonga chiqdik degan bo'lmaydi. Biz agar biz hech qandaqdir bunda bir mo'minni tiklab qo'yish bo'lgan bo'lsa, yildiz bo'lmasa bu shamol chiqqan vaqtda o'lib ketgan. Biz bir yerde to'g'ri deysiz. Masalan, men bayık fikringiz qo'shilaman. Masalan, hozir ko'pincha bunda sirtqi ko'rinishni qaraydigan bo'lsak, bu yakka kishilik yakka xarakterlik faoliyatlarda ko'rindimda. Bu bir tashkiliy, bir kollektiv, bir tashkiliy sistemli planliq muntazam bir shaklda apirayotgan bir ko'rinish yo'q hozircha. Albatta bunga jarayon kerak, vaqt kerak. Chunki bu yoshlar harakatini tashkiliy bir asosga ega qilmay turib, bir sog'lom bir muntazamlik sistemaga ega qilmay turib, kollektiv shaklda bo'lmay turib, bu natijaga erishib bo'lmaydi ekan. Bizning beshimizdan bijiq suvoqda o'tdi. Bizmi 93-yil Turkiyaga kelgan vaqtimizda cho'nglarni yaratqimiz kelmay, ajab hech nima qilolmabdi. Bir kechada vatan ozod qilib o'tish kerak deb
Şiltin etip çoğunlağa. 93 yılı biz 1000 yaşlar bilen Şarkı Türkistan Demokratik Yaşlar Birliği'ni kurgan İstanbul'da. Şarkı Türkistan Yaşlar Ligisi'ni çıkardık. Keyinden 94 yılı bizim hazırki reisimiz hürmetli Dolkunay Efendim Türkiye'ye geldi kelip okuğuç Yaşlar Birliği kurdu. Teşkili şekilde hep birleştirken Yaşlar Hareketi'ne bir teşkili nimaga kirgizdik endi. Uningdan keyin bu asosda bütün dünyadagi yoshlar bilan birlashib to'xtab o'z oldimizga qilsak bo'lmaydi ekan. Bu bütün dunyodagi yoshlar harakatini birlikka keltiraylik deb sizning xabaringiz bor 1996-yil 20 davlatdagi yoshlar vakillari Germaniyaning Myunxen shahriga yig'ilib Dünya Uyghur Yoshlar Qurultayini qurib chiqdi. Va bu Dünya Uyghur Yoshlar Qurultayi shu vaqtdagi Xitoy hukumati tomonidan chet eldagi milliy bo'lginchilarning chet eldagi eng cho'ng lagerlarning biri deb atalgan bir tashkilot, xalqaro bir tashkilotga aylandi. Va hozir qurilgan Dünya Uyghur Qurultayi 2004-yil mushu yoshlar tomonidan qurilgan 1996-yil yoshlar tomonidan qurilgan Dünya Uyghur Yoshlar Qurultayi bilan 1999-yil qurilgan Sharq Turkiston Uyg'uriston Milliy Qurultayining birlashishi natijasida 2004-yil vujudga chiqqan bir narsa. Şuna bunu malak bizning hozir faoliyatlar provatga yoshlarimizni biroz samga saqlab qo'ygim keldi. Masalan, G'ayrat efendim o'tgan yil 11-oyninki sizlar bu 8dan boshlab dunyoning har qaysi joylaridan kelgan bir 40-50 balkim yo 60 bo'lsa kerak. Bu yoshlar vakillari, jangovar yoshlar vakillari yig'ilib, Germaniyaning Myunxen shahrida Dunyo Uyg'ur yoshlar uchrashishi yig'ini olib qo'ydinglar. Bu uchrashda siz nimalarni his qildingiz? Bu yig'inga uchrashga kelgan yoshlarningki seviyesi qaysi darajada endi? Biz mushu 2000 o'tgan yili 11-yilda olib borgan yoshlar uchrashishimiz nihoyatda qutuqliq bir faoliyatlarimizdan bir isboti bo'ldi deb o'ylayman. Albatta buni albatta ko'plagan qarindoshlarimiz shunday o'yladi albatta. Biz bu qitim şu Şarkı Türkistan davasını etip beriyotgan dunyoning har qaysi joylarida mayli kollektiv bo'lsin yoki yagona bo'lsin shu qo'lidan kelishicha o'zining millatining dardini anglitishga tirishib kelayotgan shu yosh aktiv faoliyatchilarimizni hammasinigidek yig'ib eklashga qo'limizdan kelishicha tirishchanlik ko'rsatdik. Hamda biz hamda o yilning oxirida o'tkazilgan faoliyatimizga hamda qarindoshlarimiz chaqiran bo'lsakmi, nurg'un qarindoshlar, yana bir qism qarindoshlarimiz o'zininki shu vaqt masalasi degandek shu sharoitlarni yaratamas tufayli kelmay qoldi. Lekin albatta bu yerda son muhim emas. Bu yerda ham shunday bir nuqtani ifodaladik deb o'ylayman. Birinchidan biz bu yerda bir uchrash orqali buningki biz partiya, guruh, armag'an faqatdan shu Sharq Turkistonninki mustaqilligidan iborat, xalqimizningki hurlik va ozodligidan iborat mashta bir buyuk bir g'oyaning keyniga uyushgan va qo'lidan nima kelsa maydonga shuni etib, shuni qilishga tirishib kelayotgan qarindoshlarimiz ham bir yerga kelib, o'zaro fikr almashtirib, bundan keyin qanday ishlarni o'zaro hamkorlashib, ro'yab chiqish imkoniyati borligi haqimizda izlanishga tirishdik va oldi bilan bu yerda o'zaro tanishdik, chunki bu biz qilayotgan butun xizmat hamda bu davlat qurishdan iborat, hamda bu mening men o'rgangan bilimdan ko'ra bu davlat qurish insonlar ro'yab chiqa oladigan, kollektiv ro'yab chiqa oladigan eng murakkab ishlarning birisi ekan bu. Ya'ni bundaqchi bir ijtimoiy bir proje ish plani hamda. Shuning uchun bu ijtimoiy ish planida bu ishlar hamda odamlar bilan bo'ldi. Bu shuning uchun biz bu yerda avval shu faoliyat qilayotgan qarindoshlarimizni avval bir yerga to'plab, qarindoshlarimizni avval tanishib, o'zaro sirdishib, o'zaro bilishib, o'zaro g'oya fikrlarimizni almashtirib, bir do'stlik, qarindoshlik rishtasi hosil qilganga tirishdik va bu narsa hosil bo'ldi deb o'ylayman. Va ikkinchidan biz bu yerda bir necha shu o'zaro uchrashish jarayonida bir necha ssenariyolarni bir necha senaryolarni ko'rdigan asosda xalqimizningki navbatdagi kulfatlarini kichkina bo'lsin bir yengil nima ishlarni qilib beraylik degan to'g'rida konkret hal qilish choralari izlangan bo'ldik va bu yerda yana mushtaq qilish orqali endi bizningki bundan keyingi faoliyat qilish imkoniyatimizningki qanchalik bo'lganligini o'zimiz bir mo'ljallagan bo'ldik
Özümüzde texim yaxşı düşengen bulduk. Yani nurgulluğan yaxşı fikirler oturup çıktı. Üçüncüden bolsa biz şu bundan keyinki şu vatanimizdeki, xalqimizdeki azatlığı, hürlüğü üçün qıldığan faaliyetlerimizdeki bir kollektiv koordinasyonluq bilen yani üzra BBC'mizden işbirliği asasında emkarlaş asasında ro'yobga chiqarish yo'lida ba'zi bir mexanizmlarni o'rnatishni istagan edik. Bu narsamda ham o'rnatildi deb o'ylayman. Masalan, hozir bizniki shu o'tgan qitim faoliyatimizga qatnashgan qarindoshlarimizda bir masalan WhatsApp to'plamimiz bor. Uning har kundagidek shu xalqimizningki taqdiri navbatdagi vatanimizdan ishchi sirtidagi xalqimizning taqdiriga munosib bo'lgan muhim masalalar haqidagi uchurlar özara fikirler, özara almashtırılıbatıdı. Yeni projektler oturup koyubatı qarindashlarimiz. Şununla demimiz, avazımızı qo'shyapmiz demek. Mana muştaq kichik ishlar orqali özümüzdeki şu hamkorligimizni texmi changaytish uchun yo'llarni qo'yapmiz. Albatta bu insonning o'rtasidagi hamkorlik albatta undaq yomon oson ujuq chiqqan narsa emas, lekin bir qitim ujuq chiqsa unda oson buzilgan narsa emas. Shuni biz bu yerda sabrchanlik bilan muştaq kichik ishlardan boshlab özra hamkorlash rishtisini o'rnatib vatanimiz xalqimizniki shu azodlik uchun qilgan cho'ng bir cho'ng ish planlarimiz uchun birga kirishga biz yana to'g'ri yo'lni chiqarib ketganmiz deb o'ylayman. Rahmat. Masalan, Qurba efendim siz ham hozir masalan shu 10 yil Dunyo qurultiyi yoshlar komissiyasining mudiri bo'ldingiz. Bu yo'lda fidokorlik ko'rsatib kelyapsiz. Masalan, bu Dunyo qurultiyi ba'zilar ayblaydi-da, yetarli darajada Dunyo qurultiyi yoshlar harakatiga ega chiqmadi, ahamiyat bermadi degandek hamda. Men buni biroz haqsizlik deb qarayman hamda. Masalan, siz buning shohid bo'lgan va o'zingiz masalan shu Dunyo qurultiyininki shu yoshlar harakati haqida, yoshlar harakatiga ko'ngil bilish, yoshlarninki tarbiyalanishiga ahamiyat berish jihatda bo'lgan xizmatlari haqida bir ma'lumot berib o'tsangiz bu zo'r ko'rishlarimizga bundan bir xabar tep qolsa deyman. Albatta, shu ijtimoiy taraqqiyot bo'lsin, shu xalq orasida bo'lsin, shunday ba'zi bir noto'g'ri tushunchalar eqib yuribdi. Shu qurultayning yoshlarga qolmaydi. Ama yana bir to'p chashtirib qolgan bo'lib peshqadamlikka bo'lib Xiyollarniki yig'ilgan o'zi degandek shunday gaplar bor. Bu ichida haqiqatan mutlaq ko'p qismi haqsiz gap. Haqiqatan haqsiz gap. Chunki men 2007-yili davası qilgan bo'lsam 2009-yili o'zimni ketilib qolmagan 2009-yili Amerikada o'zimni ketilib qolmagan bir qurultayda şu qurultayning yoshlar hukumatiga bo'lgan ishonchi yoshlar hukumatiga muhit ko'rganlik o'zimizdan bizga ishonib shu xizmatni topshirgan endi. Demak, bu odamda qurultayninki bugunga qadar shu yoshlarga butun ishini ichib berdi, bir va buniki biri albatta. Bu odamda shu yoshlarniki to'sqinlik qildi degan albatta ba'zanda masalan yoshlarga ne qildigan vaqtlarda qurultayninki ba'zi cho'ng muhim chumul faoliyatlarni qildigan vaqt to'qinish qilgan vaqtda hamda ba'zi nimalar vaqtiyatga to'qinishlarni hisob qilmaganda undaq to'qinish deb otliqda hech qanday bir o'tirdi bir narsa yo'q. Yoshlar bo'lgan ishlar har vaqt ko'chib ketdi. Masalan, buni biz jumladan hamda vaqt şeklimden başka şu çoğunlukla tilga bolturaylı şu Uygur yaşlarını Uygur yaş rehberlerini terbiyeleş programı hem de onun matbaasını vakan program. Bu programın boğulluğunun özü hem de bizdeki şu qurultayninki şu aramızda arkanda teşkilatlarga siriştiğen vaxtda mühim bir programlarınki biri de oylayman. Boğulluğun meblağ sırasıvatı her qatlardan izlenip texim jangovar qarindoshlarimizningki shu da'vo sahifasiga qatnashishi shu qurultayninki o'tgan 20 necha yildan buyon qilayotgan hamda qurultayning burunqi asos solgan tashkilotlarning xizmatini qo'shib davatman. 20 yildan buyon qilayotgan jafoliq tirishchilik asosida mavjud kelgan
menfaatlar var. Xalqaro topgan obro'lar var, ochilgan eshiklar var. Degandagidek nurg'unlagan imkonlar bor. Mushu imkonlardan foydalanadigan odam yo'q. İmkonlardan foydalanan yaşlarımız yok. Hiç qanday vaqtda ishni taqvog'im yo'q. Na qurultoy bo'lsin yoki men shaxsan men o'zim bo'lay, hech qanday vaqtda bunda bas yo'q. Bunga lekin hamda degandek 2006da 2007dan konkret 2007dan burun vaqtlarda vatanda bunda vatandagi shu avvallar jiddilashmasdan burun yoshlarimiz hamda uxlab qolgan emas-da, balki de hamda o'zlarining o'ylaganlari bo'lishi mumkin hamda qarindoshlarimizning da'vodan qochadigan, yaqin kelmaydigan bunda ish bor. Hala 2006da boshlanib 2008 yuqori paldaga chiqib hammadan burni qonigan vaqtida hamda ana kendan do'stishman texmi tonib vatani bo'lmasa azat bo'lmasa bu kulfatlarniki hech tonimaydi, hech to'xtamaydiganligini bilib yetib kichkina bo'lsa o'ziniki da'vosi uchun bir ishlarni qiladigan tirishyapti. Agar o'sha tirishchanlik shu zalbalda bo'lgan bo'lsa, belki de bu hozirgidek qurultoy ishlar yoshlar uchun taqqiqgan degandek bunday yolg'on gaplar chiqmas edi. Degandagidek biz mayli qurultoy rahbarlari Rabia onamizdan tortib boshlab ta Dokunkam kepkice Dokunkam rehberlikideki az dünya kurulduğunda bütün güçlerden yaşlarına katlığa bakmış o davası peki ekip dizle yani davadaki pişkademde asıl kılan ekip ve halkın baylığı da hesaplangan bu davadaki menbelerde yaşlar kanda faydalansa oldu da şunun işinin izini turuttu. Bizim şu imkanın yetişi şu işten izdavatımız lekin yaşlar özü kembidir. Yaşlar kembidir. Elbette bir yerden nurgulluğun argumentlar var. Bazı argumentlerini doğru düşünüş gibi oldu. Arkadaşlarımızdan oylayan noktaları mani. Emel degen bilen hem de menindeki bizdeki en küçüğüne biz hem de sanımız az Xitoydan ibaret şunda bir küçük bir düşmenge düşkün bakkan mutabını vaktinin içinde bizde imkanlarımızı çeklik imkanlarımızdan qancha yaxshi foydalansak yaxshi bo'ladi demdi. Yani biz deganda qurultoyniki yordamda tashviqotni qilamiz albatta. Lekin haqiqatan bani so'zlaymiz qurultoyniki haqiqatan nurg'unlagan kuchi va nurg'un men iqtisodiy jihatdan bo'lsin, shu xalqaro jihatga yaratgan obro'yimiz nurg'un manfaatlar bor. Lekin mush manfaatlardan foydalanan yoshlarimiz yo'q. Biz endi shu mushliqlar uchun degandek burun har xil faoliyatlarni akilib qarindoshlarimizni shu yo'lga da'vat qilgan bo'lsakmi lekin cho'ng natija qozonolmagan edi. Hamda hozir degandek xalqimiz bo'lolmamış qarindoshlar ichidan uyg'onib shuni qilyapmiz degan vaqtda hamda Xitoyniki dushmanlik bilan atrofda har xil turibda qilib qarindoshlarimizni qallasini biroz qaymoq turib qurultoy va uning xizmatlari haqida bir xato tushunchalarniki paydo bo'lishi uchun yo'l ochib beryapti. Yani bu nokta ham yoshlarimizniki tushunchasiga ta'sir qilib ularni degandek biroz to'xtatib qo'ygan bo'ldi. Lekin ishlaymanki haqiqat egilsin sunmaydi. Oltin degan zaten to'piq ko'milib ketsin yana oltin qarindoshlarimiz hammadan bir kuni nimaning to'g'ri nimaning xatoligini bildi deb o'ylayman va inshaalloh shu yana bir nuqtani shu program orqali qarindoshlarimizni yetkazib qo'ygim kelyapti. Biz dunyo bo'lishimiz bilan endi dunyo bo'lishini yaxshilashdan iborat cho'ng project line siz deyishingiz kerakda ama sizning gapni aytib men deb oldim. Xo'sh. Degandagidek shu yoshlarimiz uchun mening og'zimdan degani va mening og'zimdan chiqqan yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Albatta. Qurultoyniki shu oldimizdagi 10 yillik shu qurultoyning yoshlar tush programmasi bor. Bilasiz baratimizni. Degandek biz buni og'zimizga qurib gaplar emas, amalga oshirishdan boshlab, ya'ni mendan boshlab amalga oshirmoqchi inshaalloh oldimizdagi yillik saylovda xudoyim bursa yoshlar komitetining raisiga texnik qobiliyatli, texnik jangovar qarindoshlarimizdagi o'g'il va qiz qarindoshlarimizniki shu o'rinni bizni tatib olib texnik yaxshi xizmat qilishini inshaalloh umid qilamiz. Ve aynı zamanda shu qurultoyniki bütün komitetlarga doim bursa shu yoshlardan shu yosh avlodlardan taklif qilib akirib tarbiyalab shu qurultoyni inshaalloh oldimizgi 10 yil ichida shularga texnik yoshlashtirish iborat shu nuqtamizdagi amalga oshirish uchun biz qurultoy taraf zaten kuchaymiz va yoshlarimizniki inshaalloh aktiv ovoz qo'shishni umid qilaman. Rahmat, haqiqatan siz degandek hamda bu
bizga da'voga hozir jiddiy ixtisos egilari lozim bo'layotgan bir vaqt, payt. Chunki bizningki bu xalqaro saviyada, chunki hozir bizning Sharq Turkiston da'vosi xalqaroliq bir masalaga aylandi. Unda bo'lgandan keyin biz bu da'voni xalqaroning eng yuksak saviyasida olib kelyapmiz. BDT'da bo'lsin, Yevropa ittifoqida bo'lsin, Amerika Avam palatasi, Kengash palatasi bo'lsin yoki hukumatlarda bo'lsin, yoki har qaysi davlatlarning parlamentlarida, hukumatlarida yuqori saviyada hamda. Bunda bo'lgandan keyin bu saviyada, ya'ni xalqaroliq bir yuqori saviyada faoliyat yapayotgan bu iqtidorga ega faoliyatchilarimizning soni nihoyat oz haqiqatan, nihoyat barmoqlar sanig'idek darajada. Bu mu bir biz uchun bizni andishlantirayotgan bir shuning uchun dunyo qurultayiniki bu izchil turda bu Uyg'ur yosh rahbarlarni tarbiyalash kursini har yil davomlashtirayotganlik, buni jiddiylashtirayotganlik va buning haqida maxsus plan program tuzib chiqishidagi sababmi shu kundan kunga ehtiyoj tuyulayotgan ixtisos egalarini to'liqlash, davo sepimizda ixtisos egalarininki yuqori saviyada davo qila oladigan ixtisos egalarininki sonini ko'paytirish nihoyat muhim. Masalan, ba'zilar bayni aydab o'tdingiz. Endi hozir asosiy bu faoliyat yapayotgan yoshlarimizningki o'tirib chiqqan yoshlarimiz ko'pinchisi burun dunyo qurultiyi tarafidan uyushtirilgan Uyg'ur yosh rahbarlarini tarbiyalash kursiga qatnashgan yoshlarimiz hamda. Masalan, Amerikadagi Solih Xudoyor inimizmi, agar xatolashmagan bo'lsam, bunda 5-6 yil burun bu Janvada dunyo qurultiyi tarafidan Janvada uyushtirilgan Uyg'ur yosh rahbarlarini tarbiyalash kursiga qatnashgan bir inimiz hamda, inimiz. Shu buni bu yerda eslatib qo'yishni bir muvofiq ko'rdim az qarindoshlar. Endi bu yerda bizda bir usal bir illatmi bor. Ko'proq bizda ayni vaqtida bo'lgan yosh vaqtlarimizda yiliqi birisi cho'nglarnikini darhol inkor qilishga oldirib ketish, ikkinchisi sen qilganini men qila olmayman deyish hamda. Bu aslida bir xato. Masalan, o'tganda Avstraliyadagi Umid Musoboy qarindishimiz o'z kerak naturallik bir so'z qildim shartda yoshlar masalasi. Bu sen qila olgan men qila olmayman emas, sen qila olmaganni men qila olmayman. Va yoki sen yetishmagan yoki men yordamlashalaymi, yetishalaymi. Sen mani qilib o'tsa, mani qilolmay o'tsa, mani yetishmay o'tsa, men maniga sana moslashib beray. Va yoki sen maniga kuching yetmabdi, uningga men sana bir hamdamli bo'lay. Bu ideyada menga vaqtida bu tanqid asosida varislik qilish bo'ladi endi bu. Tanqid asosida varislik qilish. U tanqid asosida varislik qilmay biz inkor qilish pozitsiyasida bo'lsak, u vaqtda men bayroqni uyushtirib qo'yamiz. 30-yilni yog'i uyushtirib qo'ymay, bo'g'irga qo'ymay saqlab kelgan mavi sharaflik bayrog'imizni, jumhuriyatimizning simvoli. Buni uyushtirib qo'yamiz. Ostan suiiste'mol qiladigan kuchlar chiqadi, chunki bu biz 1 milliard 400 million nopasga ega dunyoning 4/1 men deyotgan, meclis ko'rayotgan bir kuch bilan mustabid qilamiz Xitoy hukumatiga kurash qilayotgan, tiqmita kurash qilayotgan xalqaro siyosatlarda bir tashkilot dunyo qurultiyi. Bunda bo'lgandan keyin burundan tortib dunyo qurultiyi mustabid qilamiz Xitoy hukumatining ko'zi qadalgan mix, yuragi sanjilgan xanjar va har zaman zarba berish, hujum qilish nishoni bo'ldi. Diplomatiya jihatdan bo'lsin va boshqa jihatdan bo'lsin, har xil usullar bilan da hamda. Shunga buni yoshlarimiz nihoyat sagak bo'lish kerak. Boshqalarningki aldirab, kayni qorong'u, da'voda izchilligi bo'lmagan, tigitakda noma'lum bo'lgan ba'zi insonlarniki suiiste'mol qilishidan, bular yuzlantirib ketishidan saqlanish kerakki, har zaman bu da'voda sinoqdan o'tgan uzun yillarning yog'i bu da'voni izchil turda olib kelgan, sinoqdan o'tgan va dushman tarafidanmi mening dushmanim deb e'tiroflangan va xalqaro jamoatchilik tarafidan e'tiroflangan dunyo qurultiyi boshliqligi tashkilotlarimizga har zaman sahib chiqish kerak va ularning atrofida har zaman zich uyushish kerakki, bu vaqtida bu da'voninki davomliligi bo'ldi, taraqqi qildi. Bu da'vo ba'zi yoshlarimiz o'ylaydi, bu da'vo qilish oson. Ikki xil usuli bor. Birisi chiqib namoyish qilib bo'ldi, bayroqni ko'tarib chiqib uyimizdan chiqib 2 soat namoyish qatnasha olamiz. Bu mu kurash? Yolg'iz chiqib yana namoyish qilamiz. Bu mu kurash? Ammo biz hozir bu da'voni xalqaroliq bir masalaga aylantirib Sharq Turkiston da'vosi. Bu xalqaro masalaga aylangan bu da'voning izchilligini saqlash uchun qanday qilamiz? Kunda BDTning ishiga boramiz, kunda Yevropa birligining ishiga boradigan gap, Amerika kongressining ishiga chekadigan gap, biz Amerikadagi qarindoshlarimizning 3-4 qarindishimiz bor, 5'ine qaçlıqdak vaqti yo'q hozir. Bizning qurultayda bu yerda raisimizning bor, uyida oyda 3 kun turdi, jaqtos 4 kun. Qolgan vaqti butun Janvada, Yevropa ittifoqida, Yevropa parlamentida bu shunday o'tyapti. Aziz qarindoshlar,
Bu meseleni bir yer eskatib qo'yishni bir men endi bu yerda Dunyo Uyg'ur qurultiyi tashkiliy ishlari mas'ul Ma'mur raisi bo'lish sifatim bilan bu da'vatim buni deb qo'ydim. Shu yoshlarimiz bu masala kelgan vaqtda sagak bo'lish kerak. Xuddi g'ayr inimiz deganda g'ayr inimiz Amerikadagi 3 navbat qurultayda qatnashmay turib, Dunyo Uyg'ur qurultiyi tomonidan yoshlar komissiyasininki Budre ve icra komitesining a'zosi bo'lib saylangan Dunyo Uyg'ur qurultiyining ishiga butun yoshlarimizga uchuq, samimiy, vatanparvar bo'lgan, g'ururli bo'lgan, haqiqiy vatanparvar bo'lgan butun yoshlarimizga Dunyo Uyg'ur qurultiyininki ishiga uchuq, xuddi g'ayr inimiz degandek, men kecha kunduz tilayman qachon men shu qurultayning Ma'mur raisligimni bir yoshlardan birisi o'tkazib olgan bo'lsa, jangovar yoshlarimizdan birisi deb men tilayman, boshqa bizning qurultay rəhbərlik qatılmırıq başqa qarindaşlar ama bunu arzu qılımız həmdə. Şuna bir yerdə biz hergiz yaşlı hareketini qızğındığan, çət qaqadığan bir pozisiyaya avval Allah üstümüzdə Allah durubdu. Bu məsələ kelgəndə biz səmimi şuna yaşlarımız hergiz bir yerdə qaranlıq güclərinki bir yerdə qaymaq duruşuğa uçurmaslığı gerek. Bu davaga səmimi, sadaqat buluş gerek ki her zaman əgəşkən vaxtda sınaqdan ötken qilgan xizmatlari xalqimiz tarafidan e'tirof qilingan tashkilotlarga va shaxsiy siyosiy faoliyatchilarimizga ayish kerakki bir kechada inqilob cho'p qolgan bu yerdan chiqib qahramon bo'lib ketgan insonlarning qaymoq turishiga bu yerda oldishiga ishnim ketmasligi kerak. Bu mening beshimda o'tgan tajriba 25 yillik mushu kurash chet ellik kurash tarixida. Xo'sh, g'ayrifuqar men sizni ma'zur etib bugun astag'firullah suhbatni asta bir şeyde yog'ishtiraylik. Yana oxirida bu yoshlarımızga deydigan qandaq bir so'zlaringiz, tavsiyalarınız var sizin kendi bu 10 yıl şu Dunyo Uyg'ur qurultiyi yoshlar komissiyasida o'tiribsiz. Qandaq bir tavsiyalarınız var? Yurak so'zlaringiz var? Chunki mush qarindoshlarım deydigan birdan-bir yurak so'z ham mush da'vo bizni kelgan vaqtida, ya'ni biz endi da'voninki meni eng chong andisham hamda shu da'vo masalaninki biz kelgan vaqtida o'chib qolmagan taqdirda mushta g'olib ketish uchun bizdan qaymoq ketishimiz, g'olib ketishimiz agar endi bu biz uchun tarixiy numus hech aqlab qolmaydigan tarixiy numus. Shuning uchun yoshlarimizningki, qarindoshlarimizning sagak ishini aytgandagidek bu da'vo uzun mezgillik tiziba yiltiziba da'vo bu bir shirkatlarning ishiga unda bir o'yanga o'xshamaydi. Shuning uchun bu yer o'zim har bir shu da'vo yo'lida mangan qarindoshlarimizning hammasidan quloqqa eshitdimizdan milliy sezgi bilan tarixiy burchni his qilgan asosda qilish umid qilaman. İnşallah biz kelgan vaqtda biz qeyrib bo'lguncha Alloh salomat qilsin shu ajdodimizdan biz ketib muqaddas angushtar bayrog'imiz mustaqil Sharq Turkiston bizga qadilib bayashat erkin o'qmagan shu butun dunyoda boshqa shu butun dunyodagi boshqa shu yashayotgan millatlar biz yaxshi yashashimizni o'zimizniki vatanida umid qilib Xudoyim bo'lsa cho'qim aman bir kuni biz g'ayratli qilsak, tirishsak sabab xususiyat suv to'xtaydi degan gap bor. Bu yerda biz cho'qim g'ayrat qilishimiz kerak. Ya'ni bu yil 2019-yilga yangi kirdik. Bu yilgi o'zimizning fidokorligini yana oshirishimiz kerak. Bu har qanday ish fidokorlik bilan qo'lga keladigan gap, natija degan. Biz başkalardan bu devletten ümit kütüp saklap otursak bo'lmaydi. Avval o'zimizning fidokorligini ko'rsatishimiz kerakki, xalqaro jamoatchilikka bular istaydi ekan, bular xohlaydi ekan. Bular bu yo'lda fidokorlik ko'rsatiladi ekan, milliy irodasi bor ekan deb bu milliy irodamizni ifoda qilish nihoyat muhimki, milliy irodani ifoda qilishning usuli shu to'xtamay namoyish qilish va boshqa turli norozilik faoliyatlari yapirish. Rahmat g'ayrifuqam bergan atrofli ma'lumotingiz uchun sizga takror stansiyamizdan rahmatimni bildiraman. Sizni bu yerda uzib qo'yaylik unda bo'lsa. Assalomu alaykum ekran oldidagi Sharq Turkistonlik qarindoshlar, sizlarning ko'rayotganlar Dunyo Uyg'ur qurultiyi tomonidan tasdiqlangan Tor televiziyasining Naqmaydan programmasi. Bugungi programmamiz maxsus yoshlar munbiri deb ism qo'ydik va yoshlar masalasiga ayirdik va boya sizlarni ko'rdinglar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi yoshlar komissiyasining mudiri g'ayr inimiz bilan, g'ayr qurban inimiz bilan Uyg'ur yoshlar harakatining navbatdagi taraqqiyot amalida yuzlanishi va bundan keyingi taraqqiyot istiqbolini cho'rdiga asosda bir suhbat olib bordik. Ekran oldida zerikmay, terikmay
bu söhbətimizni anlap o'tgan bütün qarindoshlarımıza yürekten rahmetimni bildirman aziz qarindoshlar. Bu yerda shuni yetkazib qo'y, bizningki buningdan keyin naq maydon söhbətimiz yana davom qiladi. Adlikka Xudoyim buyursa inshaalloh Germaniya vaqti tushdan keyin soat 3da, Türkiye vaqti tushdan keyin soat 5da biz Uyg'ur davosining Yaponiyaga taraqqiyot ahvoli, hozir Tayvan bilan Xitoy o'tirisida jiddiy bir surkilish bor endi. Bir-biz ta'dil silyotdi. Bu Tayvan bilan Xitoy munosabati va Uyg'ur davosining Tayvandagi ta'siri va shundoqla Uyg'ur davosininki Pasifik rayonidagi Indoneziya, Malayziya merkez qilgan Pasifik rayonidagi taraqqiyot ahvoli haqida biz Yaponiya Uyg'ur jamiyatining raisi, Dunyo Uyg'ur qurultiyininki Yaponiya va Pasifik rayoniga mas'ul alayda vakili İlham Mahmud efendim bilan adlikka naq maydon suhbat o'tkazamiz. Uningdan keyin inshaalloh biz her haftaning 2 kuni biz necha vaqtdan beri biz haftalik xabarlar programmasini yo'l qo'ygan. Biz buning vaqtini o'zgartdik va buningdan keyin har haftaning 2 kuni sizlar har haftalik Sharq Turkiston munosabatli dunyoda bo'lgan ahvollarni Dunyo Uyg'ur qurultiyining Facebook sahifasida bu haftalik xabarlar programmasini ko'ra olasizlar. Hurmatli qarindoshlar, shuning bilan bu qatimki suhbat programmamizni mishada oxirlashtirmoqchimiz. Ertaki söhbətimizdə görüşəcək. Görüşəcək xeyir. Aman bulun, xeyir xoş.